değil mi? 2009 yılı bir soru cevap yapalım mı ben? Firdevs cennet hakkında. Mesela Firdevs cennet ki kira degen sıfatlar ve kanaka insan, yani mesela biz bu şey kırdık mı? Doğa vahut ettiğin için mamallar kılıp Firdevs'ten payamlar olup bir boşumuz mümkün. En yukarı derecelerde. Firdevs ne kadar şey edeceğiz değil mi? Hocam siz gibi değil mi? Siz nazarımda sohbet eşitken diye okşuyorsunuz mı? YouTube'da mı bitti? Ha, biz şunu yapıyoruz ya az gene. Eşitmeyen miyiz? Şu mazul yapırılgen mi? Bunu eşitmeyen mi? Şimdi Taşkent'te bir yığında şu sorup kalıştı. Kutu şu savaldı. Ular yanında o şu Muminun Suresi'deki başındaki 8 ayet. Hum fiyâ kâridun geçe, kâdâfil hal mu'minundan başlayıp, hum fiyâ kâridun geçe bugün. Ayetlerine, ulaike humul velithûne lezîne yelithûne firdevs. Firdevs ke cahilesel diyenler, o şeyler diye diyor. Şimdi Özbekçe tercümelerden okuşken iken, asan kâlimgen. Asan kâlimgen. Allah asan kâlimgen, asan. Lakin, ular yüzeki kâlgen değil, köpçilik. Özbekçe tercümelerden kâlim. Şunu bir şahla belin deyiz. Lekin ularının nazdida ancha oson deb tuyulgan. Ke uni biz şu Alloh shu vaqtda bilirgancha sharh aytilgan bo'ldi. Haliga hofizni gaplari esga tushdi keyin. Ko'rindi avval ishq osonu, so'ngra tushdi mushkillar deydi. Avval oson bo'lib ko'ringan, keyin oho deb olishdi. Endi lekin gapirsak uzun tafsir agar kısa kalıp ayetlerden bahsedeyim, şu ayetlerden amel kılış. Lekin bu ayet Mekki ayetler. Sura Mekki'ye sura. Yani bu namazda kuşu buluş, kuşu bulan duruş, lağvuda yüzü görüş, zekatına da kılış, farzını saklaş, amanatına da kılış, ahdi vafa kılışlık, namazlarını muhafaza kılış, meşrubetler. Lekin her bir tersi juda katta ma'noni beradi. Lekin bu 8 avusi bo'lsa bo'ldi degani emas. Bu 8 avusdan har biri o'sha najotga sabab bo'ladi o'zi. Aflaha degan najot emas, zafarga. Ko'pchilik falahni najot deb tarjima qiladi bizda. Hayyalul falah deyam najotga shoshing deb. Najot emas, balki zafar deyilish kerak. Aflaha degani zafira bil matlub degan. İstegan narsasiga erishdi degan. Çünkü fellah deydi, dekan diyeyim, hasıl olan için. Necat sözü yamanlıktan kurtuluş halas, yaşlılığını hasıl kılışmaz. Ama fellah, yaşlılığını hem hasıl kılış. Belki yaşlılığını kolye kırdış. Yaşlılığı hem ki şunu çekemez. Matlubunu, talep kılın gelinler sana kolye kırdış. İsteyken nesnesine eriş diye. Şunu fellah deydi. Mumunlar, şu zefer kuşturları da başlangıç olsa, şu birinchi mu'minlar da o'zini hosil qilib olish kerak. Qoyan hammasi o'sha mu'minlar sifatlar. O'sha mu'mindan murod nima desa, iymon kalimasini aytgan kishi masalan yoki al-iymon yuqorini bilsan deganda aqida ta'rifidagi iymonmi? Desiz, yo'q. U ham emas, bu ham emas. U mu'minundan murod iymoni komil. Iymon amallarini, iymon hisolul iymon deydi, iymon xislatlarini jamlagan kishi. Alametleri, o şey hısletlerinin hasıl bugünün alametleri kayılırdı korunadı deseyiz. Misal tarikasında ki şu altı kez tespit geldirler. Namazda kuşu oldu duruş. Şunu özü kıyın derseler ki. Özü imanı kamil çekiledi bu. Fakat bunlar alametler. İmanı kamilinin alametlerden bittiyse kuşu. İmanı kamilinin alametlerden bittiyse lağvuda yüzü görüş. İmanı kamillikinin alametlerden biri zekat. Zekattan murat buydu. Mekki ayet o. Karadan birini verişmez. Bu yada zekattan murat nefsdeki kirler ketkünçe veriş. Bu kembağılgen perz bu. Nergi zekat fakat boyge. Bu zekat kembağılgen. Bakırlik, haslik, nime gelir, iyi yok kalış, nimeden dur, ayrılış, harislik. Morga bugün harislik, üye bugün harislik.
kiyimge bugün üçlüge, şunlar hepsi nefsinde illet kısablanır. Bakırlık mesela yaman sıfat, yaman ahlak. Ama yuka şuhha nefsi, şuh yaman sıfat. Şunlarsalardan nefs paklengünce verirse şu zekat değiller. Ungeçe zekat değil miydi? Bu şu maş ayetteki zekatta murat şu. Zekat şun diye, yani zekatta murat sadak olsa. Sadakanı şun diye çıkaradı ki nefsi paklengünce çıkaradı. O mesela buluşu mümkün, 1 milyon dolar buluşu mümkün, nefs taza oluşu mümkün. Buranı 100 dolar pul oluşu mümkün, bakırlı buluşu mümkün. Buran 100 bin pul oladı, 50 binini belgünce nefs paklanması mümkün, bakırlıyla. Bakırlıyla değil mi? İnfakta kıyneliş, sakavat taksi, sakavat asan, suhulat infak. Asan verip taşış, asan verip taşıya diyorsun, bulmakınca o bakırlı olur. Eğer millet birse, millet çıkardı, lakin çıkarırken kıyneli yaptı mı? Boldu, onda bakırlık var. Oşa bakırlık kitkünce veriş gerek. Bura 10 bin veriş gerek, bura 10 bin, bura 100 bin. Bura hamasını beri varış gerek. Hatta bazı maşayıklar, kıyım geçe beri varganlar bugün. Kıyım. Kıyım geçe beri vargan. Ta ki oşu, nefsde, bura bir nefsdeki harısızlık komagunca. Kıyım yana alıp kıyını oladı. Lakin nefs oşundan paklan varış gerek. Ben nefsi kömür koyuştan paklan varış gerek. Ben şu zekat mesela. Bu, şunu oğuzu, ben şu ayette oğuzu, küçüğünü versemez. O kıradan birini çıkarışmaz mı? O hali ki düşüngeller, şunu ne düşüngen? Ha kıradan birini çıkarsayız. Namaz kuşu bulan kuşu da yani benim çağırıyor. Hayal canına bu kuşu olsa gerek. Yapılıyor muzun yem deydi. Geçe bir tasa et etiyordu. Ben biz hayatımızda lagu mesela kem deydi. De böylesiz dedim. Yazid ibn İbrahim Lahmi etkenler ki tabiyenlerden 38 yaşta vefat etkenler. Ben de geldim günahlardan azalarımı tiyişke uğrundum. Bir yılda yapılanmadım. İkinciyle yapıladım. Tilimmi lagudan tiyişke uğrundum. 15 yıl ketti diye. 35 yaşta etken olsa 20 yaşta başlayken böyle. 38'de otkelle uzlar. 30 etken olsa 15'de başlayken böyle. Yani 15 yılda lagudan kurtuldum diye. O kişiden ersemez bu ya. Şu hemen sıfatlar hafizun, mu'ridun, fa'ilun fail vazında keladi. O'sha sifatni sobitligi ifodalash uchun. Lag'udan yuz o'giruvchi o'giradi emas, yo'q, o'giruvchi. O'giradi bo'lsa, yu'ridun bo'lsa o'giradi, o'girmay qolishi mumkin. Yo'q, mu'ridun bo'lsa, o'giruvchi bo'lsa doim o'giradi u. Shuni o'zi qiyin narsa. Masalan, shu lag'uni, lag'uda yuz o'girishni o'zi o'ta qiyin narsa. Bu dini kıyılaştırışmaz. Bu haliki Allah bilan buladığı muamelanın diyapazonun kengliğinden. Şehadet kelimesine ayet koymam, kırp git orası cennetki. Lekin ben müştaka yukarı Ali Kemal sıfatlarını almam kerestiniz. Elbette o bilan bunun ortası değil omeyin. Seyyid Mahçı Rasulullah bilan birge buluştun aleyhisselam bu kişiye okşaya mı oluş gerek? Kengisi mesela işte farzını saklaş degen de şu yani zinadan tiyiliş. Bu alıp balguçlardan hem tiyilişini takaza kıladı. Zınağı alıp balguçlardan hem. Çünkü nazardan kaytarılgeni, normal bir kardeşten, evlatını açıştan kaytarılgeni, hemmesi o şu alıp balguçu bu geniden. Öyle takara bu zina diyelim, zınağı yakınlaşmıyor. Zınağı kılmemesi, zınağı yakınlaşmıyor. Zınağı el tuğçu, hatta hayal ham yakınlaşmış olan. Hemmesi bu hafızından burad, o şu yakınlaşışını hem bertaraf kılış. Avratla zinadan sakılış. Bu hem şunu özgüyem katta cihat. Ben şunu özgüyem. Amanette de kılış, ahdiye vefa kılış. Allah'a bugün ahdiye ve insanlara bugün ahdiye. Amanet o tekin düşünce. Amanet ne dese, sizge işanç bildirilgen derse de işanç sakılış. Tarifi şu. Aksi hıyanet. Sizga ishonch bildirib topshirilgan narsada ishonchni saqlash omonat. Aksi xiyonat. Bu ham omonatni ado qilish ham Allohdan berilgan omonat bor. Ota sifatida omonatdorligingiz bor. Er sifatida omonatdorligingiz bor. Sherik sifatida omonatdorligingiz bor. Talib ilm sifatida omonatdorligingiz bor. Ustoz bo'lsangiz ustoz sifatida omonatdorligingiz bor. Omonat o'ta keng tushuncha. Bu ham hayotda har bir lahzasi zarrasiga kirib chiqadigan amallardan bo'ladi. Omonatdan olish. Faqat valiga 100 ga bir pul kelib qolsa 1000 dollar
yeb qo'ymasdan qayta berish emas u. Bu endi ko'rgan hasta bo'lgan joylar. Lekin omonat tushunchasi o'ta keng. Ahdga vafa qilish Allohga bo'lgan ahd Robbunalloh. Innal ladzina qalu Robbunalloh thumma istaqomu. Istiqomat taqozo qiladi. İstikamı kul Rabbi Allah tüm mestakim de gelirler mi? Nasıl olsun? O şey istikamı o hem kitap oladı eğer istikamını şerh kalırsa. İstikamı hem kıyılmaz. Kendi namazlarını muhafaza kıladı. O namazda her zaman oladı diyeyim ben orada saklıydı. Namazda muhafaza kılış hem yani namazda her zaman hafaza aleyhi olsa şimdi berdavan bol. Tepedeki namazda berdavan bolat. Huşuli namazda. Huşuda berdavan boluşam cüzü yukarı neresi. Huşu ahlandaki mesela zarazaya kirgenizde gelişi, Kabe'nin körüp durgenizde gelişi, yani ki böyle sohbet işitken payette huşu hasıl boluş, kulun okuyan payette huşu hasıl boluşu bu en var. Boluşu mümkün. Lakin daimi huşuli namazda boluş Bu hamcuda katlanırsa. Hatta bazı meşayihler farz namazdan nafil okuşarken iki rekat. Farz namaz vakti geliyse. İki rekat okurken kalbini hazırlaş niyeti. Yani az güne kaykaklık etip olsa yani iki rekat okurken. Yani hayal etip olsa yani iki rekat okurken. Yani iki rekat olsa yani 20 rekat 30 rekat okurken bazıları. Tayinki farz geçse kalbini hazırlayıp kim farza kırışar. Şunu diye kırışarken bazıları. Ana shunday, o'shunda ham hosil olish qiyin narsa o'zi aslida. Bu garovi lag'vdan yuz o'girish, lag'vdan bo'lgandan keyin gunohdan yetta qochish. Mana shu narsalarni jamlasa, o'shunda bardavom bo'lsa inshaalloh. Shu endi iymoni komillarni alomatlari shular deydi. Ya'ni boshqa sifatlar ham bor o'zi. Hayo masalan. Azob beradigan narsani chekiga olib qo'yish masalan. Tavhidni kamoliga yetish va hokazolar, lekin o şu tavhid kemalge etkenini kuşudan topasız, lağudan yüzü görüşüden topasız. Amanetler dağılışı, azarını ketkezişini uz işi aladı, o hakikası. Bu böyle usulü, esasi sifatlar kısabında. Şunlar topulursa, koyanlar ham, o adamda mücessem bugün böyle diyoruz. Böyle hemen cemlense kim dedi ki, o adamda iman kısaletleri cemlengen böyle. Başka yere yetmişlersin. Ana şu kişi inşallah şunu devap etse, Allah kalırsa. İnşallah miras kullardan buladı. Şirle olsun. Kıskaça emez şu. Biz bunu yapıyorduk. Yazı var uçken iken. Ütüpü koyuşuldu. O da öyle sohbet ediyor sonra. Ben de bunca lablazda yapan acıva gelip bariz ne dediğimiz haşak sözleri köp kirgan. Suhbatda o'tirganmiz. Keyin men optashaylar boshqatdan qilish kerak buni bo'lsam, uni miro qilib o'tirib. Deb aytdim optashashdi keyin. Ozgina muddat turdida men o'zim eshitmagan ekanman, eshitib ko'rsam yoqmay qoldi. Keyin optashaylar dedi. Ular maktab qo'yishdi. Men o'zim eshitib o'zim yoqmay qoldi. Keyin optashaylar dedi, keyin boshqa gaplash kerak ekanman. Optashash, lekin o'sha o'rtada kimlerdir eşitip sahilip kalktı. Ular ki ooo deyip kalırsın da kendin. Ula asan günü ağlamızı işeyken de kendin. Allah asan kıyken asan. Lekin bu arzu bunun hemen kaçmıyordu. Başkaları da sağlayan mıydı ki? Biz yeni talebamız da, yeni diyen talebamız, tuprak, Suriye'de tuprak bölgesinde yalnız, Nankat yani yol, Kanaka yol, Arap dilini tizrok organa diyen, tizrok tavsiye verirler diyen, nasaka tavsiye bom yani tizrok kütüp kütüp şey diyen kolektör. Şimdi ülkelerden sonra mahkeme. Mahmuzan'ın bakı listeşini hop diyorlar. Tajriba ma'nosida aytaman. Mahmudjon o'zi manhaj qo'ygan bo'lsa kerak, ustozlar bilan bu yerda shayxlar o'zi qo'ygan bo'ladi. Men uni xabarim yo'q. Albatta yaxshi deb bilaman. Lekin biz o'zimiz tajribani aytamiz, o'sha Misrda o'qiyotgan bolalarda ko'rganimiz.
şu 15 kecha bo'lgan bolalar bor-ku. Shunday arabga orasida tashavvursiz yaxshi bo'lar ekan. 10 yosh, 12 yosh atrofida bo'lar, shunday arabni qo'lga berib yuborsangiz, tarlab olib ketaverar ekan. 10, 12 yosh, 14 yosh. 15 kecha bo'lsa, 15 dan keyin sal qiyin bo'lar ekan. Til sal og'irlik qilar ekan, zehn sekinlik qilar ekan. Asosiysi nafs buzilgan bo'lar ekan. Boshqa narsalarni o'ylaydigan qolar ekan-da. Keyin odamni fikrlashib, unaqa tiniq bo'lmagandan keyin unga to'g'ridan to'g'ri arabdan olish nafs ham dangasi bo'lgan uchun haligi qobiliyat bo'lsa bir nav. Qobiliyat ham yo'q, xudoga shukr, nafs ham bir balo. Qarabsizki, unga keyin kalta kerak bo'lar ekan. Arabda kalta bo'lmaydi. Shu gapiradi xolos-da. Tushundingizmi? O'shaning uchun masalan, chunki shunday fikrlaydiki, sizlar bu yerda bilmadim muhit qanaqa. Ustozlar shunday fikrlaydiki, masalan Misrda bu odam O'zbekistondan kelgan, falon kilometrni bosib falon pul to'lab, mayda yashayapti, falon pul to'lab. Bu o'zi o'qigani kelgan deydi. Deb o'ylaydi. U o'qigani kelgan boshida. Boshida. Keyin borib bu kishi hozir Shayx Hasan Zo'rga aytdi-yu, u yoqdagi hayotingiz bilan bu yerda hayot bir xil bo'lsa, siz bilmabsizmi keyingiz dedi-yu. O'sha bir oycha yaxshi bir hammasi bilan yuradi. Hissiyot bilan. Bir oydan keyin qarabsizki Toshkent bo'ladi-da. Oddiy o'sha yashash, ertaman uxlash shunaqa holat bo'ladi, bola dangasi bo'ladi. Haligi odamni u nima boshim og'riyapti desa, ustoz haqiqatda boshi og'riyapti deb o'ylaydi. Tayyorlanmayapman desa, haqiqatga kirmayapti deb o'ylaydi. Bu o'zi o'qimayotgan bo'ladi. Chunki nafs dangasalashgan, tushunchalar buzilgan, multfilm bilan, kino bilan kalla o'zgargan. Men ko'p aytaman, multfilm, kino bor-ku, eng katta buzg'unchi narsa shu narsalar. Eng bitta misol aytganman, Tom Jerry eng beg'ubor multfilmga o'xshaydi. Eng rasvolardan bittasi shu. O'z-o'zini aql buzib tashlaydi bu narsalar. Biz bolalar shu narsalar bilan katta bo'lgandan keyin u masalan ilmni fikrlay olmay qoladi. Uning ustiga maktabda ham yaxshi o'qimagan bo'ladi ko'p bolalar. Yoki yaxshi o'qitilmagan bo'ladi. Bola maktabga borgan, lekin dars yaxshi bo'lmagan bo'ladi. Yoki o'zi yaxshi o'qimagan bo'ladi. Natijada aqliy salohiyat yetarli bo'lmagandan keyin u to'g'ridan to'g'ri arabdan ololmaydi. Arab ustoz beradi, masalan deylik, fatahtu hakaza, aghlaqtu hakaza qilib ishora bilan boshlaydi. Qa'attu, qumtu, jalastu, qumtu, waqaftu qilib o'rgatadi. Boshida jumlalar yengil bo'lgan uchun tushunyapman deb o'yladi-da, bo'ldi, ashyo tushungan bo'lsa, tashlab ketadi, dars qilmaydi bor. Olib, boradan 1-2 oy o'tgandan keyin murakkablashadi jumlalar. Ana endi tushunish qiyinlashadi. Endi uni toqati yetmaydi, dalillarni har bittasini yodlab aytib chiqishga. Mavzu eshitganda eshitib keladi. Mana shunda bolada darsda eshitadi. Sumkani shunday olib keladi, uyga shunday qo'yadi. Boshqa ish qiladi. Ketayotib yurib shunday oladi-yu ketadi darsga. Yoki kitobni olsa bitta valolida olasiz. Buni yech degan joyi bor. Pirus minus deydi. Shuni yechib qo'yadi xolos. Talaffuz qilmaydi, nutq qilmaydi, yodlamaydi. Tilidan o'tmaydi, kallasidan o'tmaydi hali so'zlar. Natijada o'zlashmaydi. Al-Arabiya Benedict 10 ming ta mufradot bor. 10 ming ta. 10 ming ta mufradot juda katta ko'lam degan. Bitta lug'atdan 10 ming ta bilish. Lekin shuni bitirib chiqqan bola gapirsa jumlasida shuncha xato bo'ladi. U kambag'al bo'ladi tili. 10 ming tadan mingta ham qolmagan. Jayid, bu ham jayid, ovqat ham jayid, suv ham jayid, gul ham jayid, hamma ham jayid. Boshqa ro'yo hokazo degan mumtaz degan so'z yo'q, hammasi o'tgan, esdan chiqib ketgan. O'ngdan kelib to'g'riga o'tib, orqaga qayrilib, chapga kirib ketdi deyishni o'rniga desa bo'ladi shuni. Shu lug'atlar yo'q, o'tgan, qolgan kitobda. Hakaza, hakaza, hakaza deydi. Faqat shu bilan tushunsa, shu lug'at 10 ming ta lug'at o'tib ketgan qani. Lekin shunaqa kambag'alga qo'yadi. Nimaga? Yodlagan emas, o'zlashtirgan emas, nutq qilgan emas. Chunki ustoz har bittasini so'rab chiqqan emas. Endi shu yerda biz nima qilyapmiz? O'zbek ustozlarga o'tkazishga majbur bo'ldik. Bir yil urindikman. Ishonsangiz, biz bitta guruh bola keldi, men arabdan olgan yaxshi bo'ladi, arabdan olsangiz yaxshi bo'ladi deb shunaqa bir soatmi, bir yarim soat gapiribmanki, hali bolalar yaqiniy iymon keltirib olganda shunga. Lekin o'sha yerda qo'yilgan shartlar qilinmagan. Un shart shuki, biz ko'rgan misollar o'zimiz bolalar,
o'rtoqlarimiz bolalari 10 yosh, 14 yosh, 12 yosh o'g'il qizlarni ko'rdik-da, shu arabdan shunday olgan. Hozir masalan, kitob o'qisa, biz o'zimiz madrasada o'qib chiqqan odamdan ko'ra 5 barobar tez o'qiydi. Gazeta o'qiyapti bo'lsa, kitob o'qishi tarlab o'qiydi. Bir jumla tushsa ham arabiy tuzadi. Yaxshi ko'raman, ya bu juda xarosha demaydi-da. Tushundingizmi? Lug'atlari boy va jumlalari to'g'ri. Kitob o'qish tez eng muhimi. Ustozim tushungani ham oson tushundi. U javobni ham tarlatib berdi. Biz shuni ko'rib aytdikki, mashina qilsa ular ekan, mana bular bitta o'zbekdan bitta kalima olgani yo'q. Dedi, lekin o'sha bolalar o'sha shart qilmadiki, bular zehni toza yoshda ular. O'shaning uchun bular bitta eshitgan, olgan, bitta o'qigan qolgan. Lekin men kattaman, yoshim katta bo'lib qolgan, o'sha qobiliyatim yo'q yoki mana nima qilishim, 10 marta o'qishim kerak, 20 marta o'qishim kerak. Buni hech kim qilmagan. Natijada 1.5 yil o'tdi, men markaz tugatishgan. Qo'lga kitob bersiz, o'qiy olmaydi. Nahvam oyoq osmonda noto'g'ri narsadan tushunadi. Ustoz gapiradi arabcha. Bu tushunadi, taxminiy tushunadi. Har bitta so'zni alohida tushunmaydi. Jumlani tahlil qila olmaydi. Natijada nima bo'ladi? Tusmoliy fahm bo'ladi. Keyin oxiri o'zbekka olishga majbur bo'ldik. O'zbekda o'sha mabda qiroa, sarf, nahv va hokazo qilib o'qib, hatto balog'atlarni ham o'qib, o'sha sal tushunadigan bo'lgandan keyin, mutolaasi chiqqandan keyin, keyin qo'shimcha yoniga arab qo'shilyapti muhovara uchun. Lekin o'zbekni manhajini o'zida qolsa soqov bo'lib qoladi. Kitob o'qiladi. Gapira olmaydi, fahm tez bo'lmaydi. O'shuchun ko'proq biz shu bolalar tajribada shuna qilishyaptiki, bittadan kitob o'qigandan keyin, shu mablag'lar va hokazo o'qigandan keyin tarkib qilishyapti. Keyin nima bor-ku, Nurul Yaqinni tarkib qilishadi bolalar o'zi. Keyin arab bilan qo'shib bir tomonda arabdan ham bir tomonda o'zbekdan ham olishyapti. Chunki masalan o'sha bolalar azhar manhajga kirishgan paytda yosh kattalar. Fiqh bor, aqida bor. U yerda aqida masalan murakkabroq mantiq bor. Uni bola ololmayapti-da. Aqidada masalan deylik, bir narsani lozimmi? Hukmi malzum hukmiga bog'liq desa, hech narsa tushunmaydi. Jim bo'lib qoladi. U lozimmi, malzummi tushunmaydi-da. Fiqhdan ham bitta masalani aytsa, masalan tasavvur qila olmaydi. Uni kallasi matn tushunishdan band bo'lib qoladi. Matn tushunsa masala ichib ketib qoladi, masalani tushunsa matn kirmaydi. O'shna qiynalib olgandan keyin o'sha bittadan o'zbekchada tarjima qilib, fiqhdan, hadis nimadan, fiqhdan, aqidadan, murakkab joylardan, fanlardan kichkina kitob o'qib qolishyaptiki, masalani tasavvur qilib, istilohlarni bilib olsin uchun. Keyin arabga kirib ketishyapti. Shuna qilishga kelishdik. Ammo yoshlar 15 ta pastda 13, 14, 12 da kirgan bolalar, ular bir yil arab topib ketyapti oxirgacha. Fiqh masalan biz o'zimiz bolalarda fiqhni ham, aqidani ham boshqani ham sinab ko'rdik. Fahmi yetarli. Ya'ni faqat shunchaki matn o'qish emas. Shu masalani ham fahmlab, hatto masalan bayboblarni ham men so'rab ko'rdim. Yosh bolalar bo'lsa, 14 yosh, 13 yosh bolalar, hatto bayboblarni so'rab ko'rsam, baylarda ham tushunishyapti. Ba'zi joylarda qiynaladi, unda har qanaqa odam qiynaladi. Endi yosh bola aqli uncha o'smagan edi, lekin deyarli aksar joylarini jul desa bo'ladi, kul deya olmasak ham 90% bemalol tushunishyapti. Imtihonlardan yaxshi o'tishyapti. Shundan biz bildikki, kattaroq bo'lgan odam agar zehni olsa, mehnati zo'r qilsa, arabdan to'g'ri olib ketsa yaxshi. Lekin qiynalsa, o'sha bitta o'zbekda mutolaa chiqarib olish kerak. Mutolaa chiqarishga endi hammada har xil uslub qilishyapti. Ko'proq o'sha ba'zilar shifoxiya bilan, ba'zilar mablag'lar bilan chiqarishyapti. U haligi bitta gap bor. O'ng qo'l bilan yozsang ham, chap qo'l bilan yozsang ham miyangga bog'liq. Qaysi qo'l bilan yozsang ham deydi-yu. Ya'ni sen to'g'ri fikrlasang, to'g'ri narsa yozasan. Tez fikrlasang, tez yozasan. Xuddi shunaqa shifoxiya bilan borasan, boshqa bilan borasanmi? Muhimi yodlash, tatbiq qilish. Shuni qilib olsa, keyin tez mutolaa chiqadi. Yodlash kerak, hamma narsani, o'qigan narsani va tatbiq qilish kerak. Tatbiq ko'p bo'lsa, mutolaa tez chiqadi. Biz hozir ko'proq tushunganimiz, biz hozir ustoz Abdulqodir domlada o'qiganmiz Andijonda biz. Domla 3 soatga yaqin dars berardilar. Madrasa uslubida o'qiganmiz-da biz ham ilgari Andijonda.
Şunda kelib bir uyda muzokara qilib, dars qilib, takrorlab pishirib shuni qaytarardik. Bir 10 soat, 12 soat qilardik-da o'sha dars, 3 soatlik dars. Bo'lmasa zehn yaxshi bo'lgan. Alhamdulillah zehn kofeydan bitta betni bersa domla sharhlab. Chiqib o'qib ko'rsa yoddan bo'lgan bo'lardi. Bitta bir marta sharhlab berganda chiqimda o'qib ko'rsak aksar yodlangan bo'lardi o'sha bir bet. Bitta sharhlab berganda yodlanib qolardi. Harakat, muziy, zanjonlar hammasini bir haftada bittasini tugatib o'rganmiz. Va shunda yodlanardiki, Fotihani yodlardik. Sanab emas. Ko'p fikrlab, ko'p ishlatgandan o'tib ketardi. Bitta qoida bo'lsa, Qur'ondan olib chiqib olib, oyatlarni solaverardi o'shunga. Kitoblarni tushunmasiga qarab o'tirardi, arabcha kitoblarni bir jumlalar topib istab, hali kitob boshqalarini bilmaymiz. Lekin mana shunaqa jumla kani kiyani kam, qayda kiyani kam, mana shunaqa topib o'shdan o'tirardi-da. Shunda qilib ko'p tatbiq qilingandan yodlanib ketardi. O'zim shunday shu 2 soat, 3 soat darsga, 3 soat darsga 10 soat muzokara qilganmizda kamida. Yoki 12 soat. Bu bolalar biz aytayotgan bolalar 3 soat darsga 1 soatdan qolmaganda muzokara. Qisqa 1 soat qilgan. O'sha uchun umumiy qoida shuki ibtidoda boshlang'ich, bu kishi boshlang'ich talaba deydi. Har qanday fanda. Har qanday fan. Siz hozir arab tilida olimsiz, lekin fiqhda yangi bo'lsangiz, fiqhda. Fiqhda zo'rsiz, hadisdan ko'rsiz, hadisda. Qaysi sohada, qaysi hozir arab tursa, arab tilida yangisiz. Nimada yangi bo'lsangiz, ibtidoda o'zi 3 ta bosqich bo'ladi har qanday ta'lim. Ibtido, mutavassit, muntahi bo'ladi. Ibtidoda 2 soatlik darsga darsni 2 barobar bo'lishi kerak muzokara. 4 soat muzokara bo'lishi kerak. Mutavassitda 4ga 4. Tengma-teng muzokara bo'ladi. Muntahida yarimcha bo'lsa bo'ladi. Shunday qoida qo'yishgan ulamolar. Agar shunday qilinsang, siz olgan darsingizni ko'p muzokara qilib, ko'p qaytarib, ko'p tatbiq qilsangiz, inshaalloh siz ikkinchisi ham jur'at. Ko'p gapirish kerak. Qirg'in joqarkan bilan Adamonni ham ikkovsi Hindistonga borishganda, ikkovsi bir vaqtda borgan, alohida borganmi? Ular ikkovsi borganda Adamonni ham aytardiki, men bexato gapiraman deb ko'p o'ylanardim deydi. Keyin kam gapirardim. 6 oydan yaxshi gapira olmaganman. Yorqinjon deydi, targ'ilab gapirib olardi. Yorqinjon qilgan biz ko'proq gapirardi o'zi. Targ'ilab gapirib olardi, u menikidan mendan ancha tez chiqib ketdi o'z tilini tushunishda ham, o'qishda ham, nutq qilishda ham deb aytgan. Demak, o'sha tatbiq o'zi tushundingizmi? Bu odam olim bo'la olmaydi. O'sha uchun bitta olim sizlarga manhaj qo'yib berish kerak. 1 2 3 4 5 qilib qo'yib berish kerak. O'sha tadrijiy chiqilmasa ilm hosil bo'lmaydi. Aqabaqa odam maqbul to'g'ras, Misrda ham masalan o'sha 15 yil yurib ishlasa olmasdan ketganlar siro. Nimaga? Katta-katta doktorlarning oldiga borgan. Katta-katta ulamolardan dars olgan, lekin manhajsiz olgan. O'zi saviyasi yetmagan darslarga kirib olgan. Keyin foyda olmagan keyin. Kimdansan, kimda o'tirgansan, palonchidan eshitganman dars deydi. O'zi bilansan sizga aytib bera olmaydi, tushuntirib bera olmaydi. O'shuni ko'rmasliginglar kerak. Keyin birinchi ustoz tanlanglar, ustoz manhaj qo'yib bersin. Keyin ikkilanmanglar, uchinchi shart. Yarim yo'lga borganda buni tashlab turib, bayoq qo'ysammi, keyin demaslik kerak. Yo'q, shuni boshladimmi, tugataman deyish kerak bu. O'sha odam o'shaqqa, o'shaqdan o'shaqqa o'tgan odam natija ko'rmaydi. Biz ba'zida biroz shahlar bilan birlikda kitob boshlaganimizda Badul Amolning sharhini boshladik. Boshladik. Al-Hawiyniki, lekin boshlasak yoqmadi kitob. Chunki Nasafiydan ko'p olgan mustavoga to'g'ri kelmaydi. Badul Amolning mustavosiga iqtibos to'g'ri kelmaydi. Iqtibos baland. Va hech qanaqa bilmasiz haligi, nima deymiz? O'zgartirish, shuni ko'chirib qo'yib olganda u haligi kitobni kitobdan olmoqchi bo'lgan o'sha mustavoga foyda bermaydi. Lekin shayx aytdiki, boshlab qo'yib biz endi tugatamiz baribir, bo'lsa ham deb tugatdi oxiri. Toyinki tabiatimiz o'rgansin kitob tugatishga, o'rganib qolmasin tashlab ketishga. Har safar dars o'tirib olib bekor boshlabmiz deydi. Lekin tugatdik. Lekin tugatdi oxiri shuni. Har safar aytdi bu deydi, yana lekin tugatdik. O'shunaqa bitta narsani boshlasam tugatish turgan. Xato qilayotgan bo'lishingiz mumkin. Lekin sizda shuni bilingki, eng muhim narsa tahsirlar, ilmda. Ma'lumot emas, shaxsiyat. Shuni yaxshi bilinglar.
insonni ma'lumot odam qilmaydi, shaxsiyat bo'lish kerak. Siz o'sha boshlagan siz tugatishni ko'rganingizmi? Xato bo'lsa ham tugatdingizmi? Bundan keyin birinchidan xato qilmaydigan bo'lasiz, o'ylab boshlaydigan bo'lasiz. Tadbirdan boshlamasdan. Chunki o'tgan safar biroz vaqtsiz ketgan qiynalgansiz. Endi tanlayotgan paytda zehniz uyg'oq bo'ladi. Hakamga, hazikamiga tanlamaysiz. Ikkinchidan nimani tanlaysiz, oxirga tekshirib chiqasiz. Xato bo'lsa ham tugatish kerak o'sha. Tashlab hech narsani yarim tashlamaslik kerak, alhamdulillah. Lekin u tashlashni o'rgansangiz-chi, hamma kitobda shuni bo'ladi. Hamma ilmda yamiga olgandan keyin men muhaddis bo'lmoqchi edim-u, faqih bo'lsammikin deb qolaverasiz. Tifiq ko'tarasiz, ajoyib qilib qolasiz, tushundingizmi? Sizda qat'iyat yo'qolib qoladi. Shuning uchun shaxsiyat muhim, ma'lumot emas. Ustozni ham tanlayotganda shunisiga qaranglar. Keyin ba'zi odam hozir onlayn dars qilib, uyda YouTube'dan dars ko'rib ham ancha-muncha ma'lumot oladi. Bu ham mayli, foydalansiz bo'ladi. Lekin ilm bar bu ko'ksdan ko'ksga olinadi. Ilmda aytamiz, ma'lumot bu kitob muhim emas. Shaxs muhim shaxs. Olimni tarbiyasini olish kerak. Uni siz kitobdan topa olmaysiz, YouTube'dan ham topa olmaysiz. Bitta yaxshi shaxsiyati yetuk olimni etagini ushlab, shundan tarbiya olish kerak. Bo'lmasa bu jamiyalarni yomon tomon qaysi? Jamiyalarni hammasida endi. Haliga kim edi, Iroqli olim aytganmidi? Biz ilgari darsni shariat jamiyada o'qirdik. Masjidda o'qilgani ilgari. Jamiyada o'qirdik. Falamma kunna nudarrisul ulum fil jami'il muzakkar di. Fa kharrajna ar-rijal. Wa lamma annathnahu takharraja al-muhannathun. Jami' bo'lgan paytida muzakkar edi. Biz erkaklarni yetuk ulamolar chiqarardik. Jami'a qilib ayol kishi jenski ro'd qildik, chiqadiganlar ham jenski bo'lib ketdi keyin. Ya'ni bo'shashib ketdi degan. Bu jami'ani yaxshi tomoni imtihoni bor va hokazosi bor, lekin imtihon uchun o'qisangiz, diplom uchun o'qisangiz hayotda olim bo'lmaysiz. 40 yil o'qisangiz ham. Siz ilm meniki bo'lsin uchun o'qisangiz kerak, o'zingizga o'zingiz uchun. Kim bu jamiyalarning muammosi nima? Masalan, sizga toratni farzini aytadi. Tarat qilib beradimi ustoz? Sen qilib bermaydi. Ad-din amalu din. U nazariya emas faqat. Shaxsni ustozni ushlasangiz, uni amalini ko'rasiz, o'tirishini ko'rasiz, turishini ko'rasiz, gapirishini ko'rasiz, ustozni hurmat qilishini ko'rasiz. Tushundingizmi? Sizga bolam odobli bo'lgin deydi bular. Nima u odob? Siz o'zingiz nazaringizda masalan, multfilmni ko'rganingizdan odob deb o'ylaysiz mumkin. Kinoda ko'rgan narsani odob deb o'ylaysiz mumkin. Dadangizni ko'rganingizni odob deb o'ylaysiz mumkin. Lekin u olimdan odob o'zingiz ko'rishingiz kerak. Odobli bo'l degan so'z bilan ifodalab bo'lmaydi uni. Yashash kerak u. Sochiqni qanday olyapti? Choyni qanday ichyapti? Kuzatish kerak. Imom Malikni ilmlarini 10 yilda tugatdik, samtini olishimizga 20 yil ketdi deyishgan. Hay'atini olishga 20 yil ketdi. O ilmini muvattal rivoyatlarini olishimizga 10 yil yetdi. Shogirdlar aytadi. Ammo Malikni shaxsiyatini olishga 20 yil ketdi. O'sha uchun shaxsiyati yetuk, taqvoli, ilmli olimni etagini ushlash kerak. Man har shu bilan o'qish kerak. Men jamiya ham ketaversin. U ham yaxshi. Lekin mana bu shaxsiyat bilan bo'lmasa olim bo'lmaydi. Bitta emas, bitta olimdan oling, o'qish maslahati bilan boshqalarga ham boring. Shunda inshaalloh 10 yil, 20 yilda kishi yaxshi olim bo'lib chiqadi inshaalloh. Eng keyin undan keyin haliga u yoqqa shaxotmang. O'sha bitta olim ushlasizni ketaveradi. Illo o'sha xato tanlaganingizga amin bo'lsangiz, u noto'g'ri yo'l bo'lsa, u yo'l. Adashuvchi bo'lsa, adashtiruvchi bo'lsa, shundagina qaytasiz. Shundagina qaytasiz. Siz nima? Habibulloh. Habibulloh. Qachon nechinchi mustafasiz hozir? Birinchi mustafa. Men qora kam aytgan narsak ozgina qo'shimcha qilmoqchi edim, balki mohiyatida ozroq istidroq bo'lishi ham mumkin. Men aytmoqchi bo'lganimki, til til o'rganishda doim bilib olingki, til o'rganish 5 ta narsadan iborat. Bu hamma til o'rganish qoidalari bitta. Va men o'zim uchun boshlaganim qavoid ma'nosida o'zbek tili bo'lgan. Gaplashish, yangi tilni kashf qilish ma'nosida ingliz tili bo'lgan. Lekin mana o'zimni til o'rganishimga til o'rganishni menga o'rgatgan narsa yaponlar bo'lgan. Men yuridik universitetda institut o'qigan paytimda yuridik institut Kyoto'mi degan universitet bilan shartnoma tuzdida. Kyoto universiteti yapon tilini o'rgatadigan ustozlar jo'natdi bizga. Keyin men yapon tili darsiga qatnashishni boshladim o'sha paytda.
Lekin meni sharoitim to'g'ri kelmadi, men ishlashim kerak edi, tirikchilik qilishim uchun. O'shanga men darsdan chiqib ketishga majbur bo'ldim. Men davom ettira olmadim. Lekin ozroq o'sha 2-3 oy o'qigan paytimda men o'shandan bir narsa o'rgandimki, bir yil davomida o'sha Kyoto universitetining programmasiga tanlangan 50 ta 60 ta bolani hammasi yapon tilida bemalol gaplashadigan bo'lib ketdi. Ki o'sha paytda Yuzlitskiyning rektori men esimda bor, bir majlisda ingliz tili o'qituvchilari turlaring o'rningdan dedi. Keyin 4 ta 5 ta o'qituvchi turdi. Men o'zini tilda o'zi ham badbaxt odam edi odam. Va o'sha o'zini tilda aytibdi. Sanlarga dedi ming nalat dedi. Sanlar dedi necha yildan beri ingliz tilida o'qitasan, hali bitta bo'l inglizcha gapira olmaydi. Buni yapon kelib bir yilda hammani yapon tilida gapirtirib yubordi dedi. Haqiqatan shunaqa. Keyin men o'zim shuni taqqoslashni boshladim. Nima farqi bor o'rganishda? Va keyin o'shandan o'shalarning uslubida Bridge Council'ga borib o'zim mustaqil ingliz tilini o'rganishni boshladim. Birinchi qilgan ishim o'sha paytda. Hatto Capolloma degan jurnal nimani rejissyori Godfather degan kinosi bo'lardi. Krestni ates deb qo'ydi o'rus tilida. Bir tinga qimmat kino o'zi. Lekin shuki boshqasini topolmadim. Shu kinoni topib oldim. 3 ta kasetadan iborat, bittasi 2 soatdan 6 soat. Shuni qo'yib taxminan bir 100 marta yoki 150 marta ko'rdim. Ertayu kech, ertayu shunaqaki mana hozir ayta olaman. O'sha bu voqea men aytgan voqeaga 20 yil bo'ldi. Hozir agar YouTube'dan ochib shuni qo'yib bersangiz, so'zma-so'z men sizga qaytarib beraman, yoddan bilaman o'sha kinoni 6 soat. Shunchalik ko'p qaytardimki, ingliz tilida gapirsam hozirgacha o'sha iboralar bilan gapira olaman. Jumla-jumla shunda shuni olamanda, o'sha jumlani ishlataman. Shu menga juda ko'p yordam berdi. O'sha Bridge Council'ga qatnadim, taxminan 6 oy yoki 5 oyda taxminan ingliz tilida sabab bemalol gaplashadigan bo'ldim ingliz tilida. Keyin mana shu narsani arab tilini o'rganishda arab tilida ham tatbiq qildim. Tatbiq qildim, taxminan men 3 yil, 4 yil, 5 yildan keyin arab tilini o'rganish boshlaganimdan keyin bir tasodifan bir televizionada intervyu berishga to'g'ri kelib qoldi. Intervyu berdim. O'zim qidirib shu intervyuni topamanda nimani oyoq kiyimini boshiga kiydirib tashlaganman, bir narsa qilib tashlaganman, ya'ni juda dardala gaplashganmanda, chunki rostdan qiynaldim o'zim yo'limni topib olishga. Nimaga? Chunki hamma o'zinikini o'tkazishga harakat qildi va men topolmadim o'zim yo'limni. Lekin o'sha ingliz tilini o'rganganim uslub bilan arab tilini o'rganishni boshlab, o'sha uslubda yondashishni boshladim. Taxminan 2 yil 3 yilda men o'zim natijasini ko'rdim. Hatto ba'zilar meni yaqindan bilganlar biladi, keyin 2 yilcha mana Aramco'da tarjimon bo'lib ishladim. Tarjima favoriya bilan sinxron perevod bilan ishladim. Ingliz tili, rus tili, o'zbek tili, arab tili perevod qilib ishladim. Va hozirgacha mana birov gapirsa, mana qorakan gapiradi, birov gapiradi, miyamda avtomatik mana miyam shunaqa ishlaydi. Jumlama jumla arab tiliga tarjima qilib o'tiraman, ingliz tiliga tarjima qilib o'tiraman. Hozir nima deb tarjima qilayotgan bo'lardim. Shunga o'zimni miyam o'rgatdim-da. Va o'shandan olgan xulosamni shu yozda Hasan Buxoriy bilan O'zbekistonga borganimizda Sheyx Hasan bilan. Sheyx Hasan zo'r bo'lardi, so'raganingizda shu savol Sheyx Hasandan. Sheyx Hasan uni kitob yozishda mushriflik qildi. Mana bu turgan kitob. 5 mujalladli arab tilini o'rgatish bo'yicha eng zo'r kitoblardan hozirgi paytda. Shu 200-300 ta kitobdan jumladan Bayni Edakdan olib shu kitobni yozdi. Va Sheyx Hasan mendan so'radi, "Sen dedi arab tilini o'rgatsang, qanaqa o'rgatasan?" dedi. Birga nimada ketamiz, Samarqandga poyezd. Va men Sheyx Hasanga bir chekida tushuntirdim, qanaqa uslubda o'rgatgan bo'lishimni, o'zim ba'zi talabalarni qanaqa uslubda o'rgatganim. Va Sheyx Hasan juda hayron qoldi. "Qayerdan bilasan sen buni qanaqa san?" deb. Keyin Sheyx Hasanga aytdim, "Ingliz tilini shunaqa o'rgatganmiz" deb. Ingliz tilida men 10 yilcha repetitorlik qilganman, o'qituvchilik qilganman. Men aytayotganimki, shuni hammasini xulosasi mana tajribam. O'sha Hasan buni 100% shu narsani qo'llab-quvvatladi va hozir Ummul Quroda ularni arab tili o'rgatish degan alohida kurslari bor. Arab tili ustozi bo'lmoqchi bo'lsangiz, borasiz, 6 oylik, 3 oylik kurslari bor. Sheyx Hasan meni yozdirib ham qo'ydi. O'sha kurslarda sizga o'rgatadi qanaqa qilib arab tilini o'rgatishni. Va mana shuning hammasining xulosasi shundaki, til o'rganish 5 ta qismdan iborat. 5 ta qismdan. Eshitish, gapirish, o'qish, yozish, qoidalar. Qoidalarga hammasi kirib ketadi. Morfologiya, grammatika, boshqa. U hamma til bir xil. Eshitish birinchisi. Va mana shu o'rganishning birinchi bosqichi va asosi shu eshitish bo'ladi. O'zbek tilini eshitib o'rgangansiz. Eshitish bo'ladi. Agar siz mana shu tabiiy yo'lda tilni o'rganmoqchi bo'lsangiz, eshitishdan, eshitganingizdan eslab qolgancha gapirishdan va ozroq o'qishdan, doimiy ravishda o'qib borishdan va sekin-sekin yozishni mashq qilib, yozishga kirib olishdan agar boshlasangiz, u yo'l-yo'lakay ba'zida hojatingiz bo'lgandagina qoidalarni o'rgansangiz, faqat tatbiq qilish kerak bo'lgandagina o'rgansangiz, mana shunda tabiiy ravishda o'zingiz ona tilingizdek qilib arab tilini o'rgana olasiz. Va boshqa tillarni ham. Mana shu uslubda borsangiz, men sizga aytaman, hozirdan aytaman, inshaalloh albatta o'rgana olasiz arab tilini. Lekin mana shu uslubdan bormasdan, masalan bizda o'zbeklarda yo hindlarda yoki boshqalarda bo'ladigan xatolardan bittasi olib qoidalarga va o'qishga xo'p qaytalaman. Ko'p o'qiydi, to'g'ri, natijada unda tarjima mahorati shakllanadi. Sheyx Hasan O'zbekistonda o'sha o'tirib nimalar bilan har xil arab tili ustozlari bilan gaplashgandan keyin menga aytdi-da Sheyx Hasan. Aytibdi, "Bular dedi arab tili o'rgatmaskan dedi. Bular tarjimonlik o'rgatarkan dedi. Yozma tarjimonlik o'rgatarkan talabalarga dedi."
Ya'ni siz agar shunaqa tarjima bilan ketadigan bo'lsangiz, siz doimiy ravishda shunaqa bo'lib qolasizki, oldin o'zbek tilida jumla tuzasiz, keyin arab tiliga tarjima qilasiz. Oldin o'zbek tilida jumla tuzasiz, arab tiliga tarjima qilasiz. Natijada doim sekin gapirasiz. Va doim o'zbek tilida fikrlab o'tib ketasiz. Arab tilida fikrlamoqchi bo'lsangiz, miyangiz majburlaydi shunga. Qanaqa qilib majburlaysiz? Mana shu eshitishni ko'paytirish bilan, gapirishni iloji boricha ko'paytirish bilan va ko'proq o'qish va ya'ni yozishni mashq qilish bilan. Va qo'shimcha ravishda qoidalarni o'rgansangiz bo'ladi. Va bilingki, til 3 ta narsadan iborat. So'zlar, iboralar va jumlalar. Sözler birincisi. Sözlerde kanaka. Mesela bir de söz, mesela bir katar söz örgendiniz mi? Her bir de sözüge köprak sinonim tabişki hareket kurarız. Ha? Ve sinonimler birbirine hiç kaçan bir de söz ikinci sözün oranı 100% basmaydı. Lekin her bir de sözü ayetsiz, her kıl variantlarda ayetsiz. Keçe mene, şöyle ders öttüm. Keçe mene işte talebeler, mahatta okuyduğum bazı talebeler var. Şöyle ders öttüm. Ve haram-ı mahat edin. Ve derste mene söz keyli yaptı. La ubali degen. Nümeden. Kısası nebiyinle. İkita kıssasından ki, Kıraat-ı Raşid'den, ikita kıssasından ki, şiir keledi, namel degen. Şu şiirde, la ubali bitta'ab degen. La ubali. Kim veriş, la ubali'ge, nüme, sinonimler top deyip ben de, la ubali, la aktaris, la ahtam, la, cünemsin mi? Mesela, la atani, her türlü ibareler, nüme, sinonimler top göre yaptı. Başta sinonimler topşki hareket kılasın. Sinonimler top kendine göre ortasındaki farklarını düşünüşki hareket kılasın. Her bir resmen cümle tutuşki hareket kılasın. Başta müfredatlar şekillenir. İboralar, mesela bir orta ibara yazdınız mı? Ayet görürsün, şu ibaranın kanaka başka şekilde ayet görürsen böyle. Kanaka başka şekilde ayet görürsen böyle. Ve bu üçün has kitaplar var. Sizki ibaralarını örgüt edin. Ve ki cümleler. Cümleler düzgün bayılacağım. Cümle iki kıl böyle. Sadde cümle ve mürekkep cümle. İki de cümlelerini birbirine koşmak istiyorsam kanaka koşamayın. Bir orta metinle başlamak istiyorsam kanaka başlayamayın. Ki ondaki cümleni kanaka bağlayamayın ve onu kanaka kılıp kulağa salayamayın. Çünkü yapsın mı? Bana bu maharetini üstünde işleyen bu siz. Sizde atıl tabi ravişte payda olur. Ki onge yol yürüyerek aynısı yazış kısmı da grammatikanı koşup varırız. Nahvını. Çünkü aldın mı? O şey ki nahvudan başlaması gerek. Nahvudan camiyede örgütken çok örgütmek gerek. Lekin camiyede etibar veriydi böyle. Mahatta. Ne var mahatta? Yaşı tamamı var. Mahatta sizce nahvudan örgütmeydi. Mahatta sizce ya da bir adı bazı kaydelerini tadribatın içinde örgütmek yeter. Lekin mahatta sizce nahvudan örgütmeydi. Mahatta sizce gapirişini örgütmek yeter. Neticede Nikaragua'dan talebe geledi, Tayland'dan talebe geledi, başkadan talebe geledi. Ve hepsi mahatta gapiradigan bo'lib chiqib ketadi. İlla Özbeklerde muammo nimada paydo bo'ladi. Özbekler bir-biri bilan ko'p o'rtoq bo'ladi. Ve bir-biri bilan o'zbekcha gaplashib yuraveradi. Natijada o'zining kichkina Madinada o'zining kichkina O'zbekistoni bor. O'shaning ichida yashaydi. Natijada arab tilini o'rganmaydi. Tushuntirdimmi? Birorta o'qituvchiga borsangiz, mana shu joyda o'tirgan har bittangizga aytaman. Mana sizga bitta maslahatim. Bir yil shuni tatbiq qilib ko'ring. Birorta o'qituvchiga borsangiz, kim bo'lishidan qat'iy nazar, ustozingizga ayting, ustoz, mayli arab tilida dars qilsak deb. Va faqat arab tilida dars qiladigan ustozga dars qiling. Bir yil shuni mashq qilib ko'ring, foydasini ko'rasiz. Mana biz bizga Sheyx Muhammad Shinki degan sheyximiz Alfiyadan dars beradi, mahatta. Nima dars qilardi? Mahattalik paytinda nimada? Masjidda. Alfiyadan dars berardi shey. Va o'sha joyda bir o'zbek bor edi. Menga bir kun aytdiki, "Keling, birga fiqh o'qiymiz" dedi haligi o'zbek. Men bo'pti dedim, fiqh kitob olib bordim. Ertasi kuni birga o'tirdik darsda va o'zi haligi nima, mujtahidlardan. Nima, Mulla Ali Qorining fiqh kitobini olgan. Biz bir o'qiydiz, endi bu zaif dedi. Bir o'qiydi, endi bundan nazar bor, endi bu fihi nazar deb haligi o'zbekcha o'tayapti-da. Yanda kitobni ham tanqid qilib xolos birga kitob o'qidik. Bir bet, ikki bet o'qiyotganimizda o'sha Sheyx Muhammad Shinqit o'tib qoldi, menga qaradi, "Men senga dedi, aytganman, arab tiligini dars qilasan" deganman. O'sha uchun qabul qilganman alfiya darsiga, arab tilida dars qil dedi. Bizda haligi sherigimga aytdiki, menga go'yoki dars o'tayotgan, darsni o'tisham deb bo'lmaydi, go'yoki dars o'tayotgan. Shu odamga aytdiki, "Arab tilida o'tgan bunga" dedi. Dedi, "Ayta arab tilida o'tsam tushunmaydi" dedi. Sheyx Muhammad aytdiki, "Sen nimaga tushunmaydi? Men arab tilida bunga dars o'taman" dedi. "Nimaga alfiya yodlatdim, arab tilida dars o'taman, har kuni tushunadigan" dedi. "Nimaga seni tushunmaydi" dedi. Keyin o'sha darsdan keyin meni chaqirib aytdi. Menga aytdiki, "Sen menga va'da bergin, 1 yilmi, 2 yilmi, 3 yilmi faqat arab tilida dars olib, faqat arab tilida dars beradigan bo'lgin, o'rtoqlaringni tadarrusing ham faqat arab tilida bo'lsin" dedi. Natijasini, samarasini ko'rasan dedi. O'sha paytda keyin men ba'zi ustozlardan voz kechishga majbur bo'ldim. Ya'ni ba'zi ustozlarni oldiga kamroq borishga majbur bo'ldim. Mana shu sheyxga bergan va'damni amalga oshirish uchun. Va men shuning natijasini ko'rdim. Hozirgacha men shuni ma'qul ko'raman. Kimdir kelsa, men arab tilida dars o'taman. Kimdandir borsa arab tilida dars olaman. O'zbek tilida dars o'tmay, o'zbek tilida dars olaman. Illo omma bilan shunaqa gaplashaverasiz. Lekin mana shuni o'zingizga agar majburlasangiz o'zingizni, shu narsaga majburlasangiz va qora kam aytganlarida o'sha nima o'sha Hindistonga borganda Yorqinjon domlani rahimahulloh misol keltirayaptilar-ku. O'z uyalmasdan masalan, xato qilsiz, hamma xato qiladi. E'tibor bering-da hozir arab sheyxlar ham o'tirsa, ba'zida olmoshlarda boshqada xato qiladi, bu oddiy holat. Faqat siz ona tiliz bo'lmagan uchun xato yuzi katta deb o'ylaysiz. Bu sizga qaysirmada rasmiy jihatdan sizga himoya beradi. Mana falon joyda o'qigan degan narsa beradi. Lekin uning orqasida sizda bilim bo'lmasa, u bir tiyin u.
Tushunyapsizmi? Bilim bo'lsa-yu, bu bo'lmasa ham qiyin hozir. O'shanga hozir sizda birinchi bitta tomoni bo'ldi. Siz xohlamagan holda qadar ekan bo'lib qoldi. Haliga nima aytadi-yu? Subhanalloh, Hisham Hishamas Marvon, Marvon hakamni oldiga jumasiga bir odam kelar ekan-da bir arobiy. Safar xato qilar ekan, safar uchib tushar ekan arobiy. Yana bir xato qilar ekan. Yana bir hayron bo'lar ekan, bu dirkan lahan qilar ekan, bu xalifa o'tirdir. Yana bir xato qilsa, vallohi sen qadar bilan bo'lib ketgan ekansan dirkan. O'shanga o'xshab bir qadar bilan talaba bo'lib qoldingiz mana. Sizda bu bir tomoni bo'ldi sizga, tekinga bo'lib qoldi sizga. Yo pul to'lamaysiz, yo kontrakt to'lamaysiz-da, yana hamma narsa tekinga turibdi sizda. Bu tomoni endi siz bosing, yarimi bo'ldi siz uchun. Yaxshilab o'qing va ko'rasiz, vallohi hayotda samarasini ko'rasiz. Samarasini ko'rasiz. Zo'r o'qing, butun hayotingiz shunga bag'ishlang. Agar ozgina siz tortadigan, orqaroqqa tortadigan odam bo'lsa, uzing aloqani. Aloqani uzing, chunki baribir o'sha uzish kerak bo'lgan aloqa o'sha. Kimda-kim masalan sizni ertalab yur deydigan bo'lsa, bir darsga yur deydigan bo'lsa, qayerdasan deydigan bo'lsa, kel o'qinglik deydigan bo'lsa, o'sha bilan o'rtoq bo'ling. Agar shunaqa odam topib olsangiz, ana yoningizda pulingiz bormi, hadiyalar bering, o'shanga o'rtoqligingiz ushang o'shan bilan. Kimda-kim sizni kel bir pas endi gaplashaylik, kel bir pas qilay deydigan bo'lsa, o'shan bilan pul berib, qarz bering, qaytib kelmaydi oldingizga. Qutulib ketasiz. O'zing aloqani u bilan. Lekin qalbingizda bir qanaqadir olov yoqing, bir ko'mir bir narsa qo'yib yoqing. O'sha olovingiz bo'lsa bir narsaga erishasiz, bo'lmasa erishmaysiz. Bo'lmasa erishmaysiz. Men sizlarni ba'zilar bilan yosh kelgansizlar. Men tasavvur qiling, men 2 ta universitetda o'qib kelganman bu yoqqa. 25 yoshimda kelganman. Dubayda ishimdan ham yo'qmi tashab kelganman bu yoqqa. O'sha uchun men ba'zi bolalar biz bilan bitta imorat turadigan ba'zi bolalar PlayStation o'ynashardi. Men o'tirib hayron bo'lardim, shunaqa ham jinnilar bo'lar ekan deb. Ya'ni kirsangiz, bitta o'yin o'ynaydi, 2 soat, 3 soat davom etadi o'yin. O'ynab o'tiraveradi talaba bolalarda. Men o'tirib o'ylardim, shu bolalarni aqli joylamagan shular, tilba shunaqa tilba bo'ladimi odam deb o'ylardim. Men qancha oyligimni hayotimga tashlab keldim, men bunaqa o'tira olmayman dedim. Tushunyapsizmi? Men bo'sh vaqtim bo'lsa repetitorlik qilardim, zo'r pul topardim. Soatiga 150 lira yo'ldan dars olib, 4-5 ta bolani to'g'rilib 600 lira pul qo'yardim soatiga. Ingliz tilida repetitorlik o'shanga vaqtim sarflagim kelmasdi. Nimaga? Chunki o'shanga vaqtim ketib qolsa boshqa narsada qolib ketsin deb. Men aytamanki, o'sha narsani qildim, menga mana rojihiy o'z stipendiya berib qoldi o'sha paytda. Rojihiyni scholarshipini oldim, rojihiyni 100% ta'minladi. Bakalavr bitirib olguncha mana shundan yashadim. Shunga aytamanki, harakat qiling, sizga bir joydan kelib qoladi. Bir joydan kelib qoladi va inshaalloh hayotingiz, rizqingiz boshqa samayingizga Alloh taolo o'zi kifoya qiladi. Lekin agar o'tingiz bo'lmasa, qalbingizda hech narsa o'rgana olmaysiz. Chunki sizni hech kim nazorat qilmaydi. Yoningizda bir o'qiydigan odamingiz yo'q. Jamiya sizga eng yengil imtihonlar muzakkaralar bilan bitirtirib yuboradi. Hech narsa o'rganmaysiz jamiyada. Hozirdan kafolat beraman. Zo'r gap aytdilar jamiyada. O'shani aytgan gaplarning ma'nosini men sizga aytamanki, jamiyada sizga kiritgan ustozlarning ko'plarini falonch odamdan shu ilmni olganman deya olmaysiz siz. Chunki o'zi sizdan 4 yosh, 5 yosh katta bolalar bo'ladi ular. Tushunyapsizmi? Magistraturani boshqan bitirgan bolalar masalan o'qituvchi qilib qo'yganda, hozir masalan fiqhni kimni olgansan, sen nima deysiz? Falonchidan deysiz, u falonchi ustozimni rasmini ko'rsatsangiz, u o'ylaysiz, ustozimmi, sinfdoshimmi bu deydi hozir. Tushunyapsizmi? O'shanga aytayapmanki, o'zingiz ilm olishingiz kerak. O'zingiz ilm topishingiz kerak. Ustozlarga borib, haqiqiy ustozlarga borib, o'sha ustozda bir ilm o'rganib, boshqa qilib, ustoz sekin sizni tanishni boshlaydi. Sizni xarakteringizni, boshqangizni bilishni boshlaydi. Sizga bir nimalar qo'shadi, bir nimalar olib tashlaydi sizdan. Shunaqa qilib sekin-sekin o'rgansangiz, yuragingizda olovingiz bo'lsa bir narsaga erishasiz. Bo'lmasa, Alloh alam, ya'ni hayot o'tib ketadi, bir narsaga erishmay qolib ketadi Alloh alam. Man ashraqat bidayatu va ashraqat nihayatu. Sekandar. Ən əşraqat bir dəyət o. Bəs siz valiz var idi, özür keçər. İçindən çıxar. Niyət haqqıdır. Niyət doğruləş haqqıdır. Hənaq bir nərsə yəm sağ üçün. Yaxşı niyət qoyamızı, bir xırlarda ki, orada şəyitan vasitə qaradımı, yox ki, şu niyət boşqıçı, boşqı nərsəyən qoşulub qalışım üçün şu niyət qoyotgan niyətim. Şu an vaxt doğruləsə bilər üçün niyət qoyuləndi. Ahir ki, Allah üçün şu niyət qoyub doğrulab, şu çıxılışdı. Havacis deydi, eski odamı bir kep ketken birisi. Tekrar kısa havatır deyişer. Hatır yani. Havatır kıpırıyor. Tekrarlanıp içinize eğlense hadisun nefs diyeceğiz. Adam içindeki uğurlaşın gel diyor.
keyin u kuchayib sizi bir ishga undasa iroda deyishadi. Ammo qaytishingiz mumkin. Qaytish imkoni yo'q bo'lganda qaytmas holatga keyin azm deyishadi. O'sha niyat bo'ladi. O'sha sizni harakatlantirayotgan narsa o'sha bo'ladi. Hali masalan ki Alloh uchun niyat qildim degan gap bor-ku, Alloh uchun qilaman deb. Qalay, xavotirmi, havojismi, hadisun nafsmi? Ko'pincha hadisun nafs bo'ladi. O'sha uchun o'zgaradi keyin. Siz asli harakatlantirayotgan kuch boshqa bo'ladi. G'oliban shuni qo'llar. Masalan, deylik, Mahmudjon chaqirsa yugurib kelasiz. Chunki o'tgan safar chaqirganda vaqtida kelmagansiz, rost so'zuk. O'sha quloqda yangiladi, yugurib kelasiz. Kelayotib Alloh uchun deb qo'yasizki. Sizda yugurib turayotgan kuch u Alloh emasmi? Mahmudjonni oldinga so'kishi. Tushundingizmi? Ko'pincha inson Alloh uchun qilyapman deb o'ylaydi, lekin boshqa narsa uchun qilayotgan bo'ladi. Harakatlantirayotgan motor qayerda turibdi? O't qayerdan yonyapti? O'shani topish kerak bo'lsa. O'sha Alloh bo'lsa, so'nmaydi. Ko'pincha bolalar himmat nima uchun so'nadi? Chunki foniyga bog'langan bo'ladi. Foniyga bog'langan foniydir, boqiyga bog'langan boqiydir. Mashhurlik, katta bitta katta shaxsni ko'rib turib, hurmatini ko'rib, men mana shunday odam bo'laman deyish. Ota-onani oldidagi aytgan gapimni ustidan chiqaman deyish. Ha? Kelajakda men Mahmudjonga o'xshagan bilan shogird o'qitib katta bir davlatda o'tiraman deyish. Palonchiga o'xshagan bilan boyol. Ming xil insonda turtkilar bo'ladi. Shular qaysi biri bo'lsa, albatta o'tkinchi, Allohdan boshqasi. O'sha faqat Allohga bog'lansa, illo Allohga bo'lgan iymon o'zgarsagina o'zgaradi, bo'lmasa o'zgarmaydi. Endi orada bir narsa hayolga kelib qolsa, u zarar qilmaydi insonga. Asosiy kuchlar sizni harakatlantirayotgan kuch Alloh bo'lsa, boshqa hayolga kelgan narsa zarar qilmaydi. U o'chib ketadi, o'zi yo'qib ketadi. Lekin muhimi sizni nima turtyapti, shuni topishingiz kerak. O'sha Alloh bo'lish kerak. O'sha niyat degani o'sha bo'ladi. Uni endi Alloh taolo beradi. Ko'proq hosil qilish uchun zikr ko'p qilish kerak. Inson qalbida zikr doim bo'lsa, shunda uni aylantirayotgan, harakatlantirayotgan kuch Alloh bo'ladi. Bo'lmasa, nimani ko'p eslayotgan bo'lsa, o'sha bo'ladi. Masalan, pul g'amida yurgan odam bor-ku, hayotda Alloh uchun ko'p narsa qila olmaydi. Pul g'amida yurgan talib ilm, albatta pul g'amida yurgan savdogar emas. Pul g'amida yurgan talib ilm Alloh uchun qila olmaydi, chunki u bab pulni o'ylaydi. Boy bo'lishni o'ylaydi. Ey masalan qiynalib qo'ygan paytda nonni qayerdan topaman, kun joyni qayerdan topaman deb qamish boshqa narsa u. Lekin ilm o'qishdan ko'zlangan maqsad qilib olish. Ko'p odamlarni ko'rasiz. Masalan, qorinni ko'rib havas qiladi. Kechagina ham o'sha Makka ko'rishib qoldi, Amerikadan keyin o'zbeklar bor ekan, to'planishi bo'ldi. Shuni akasi aytayaptiki, ukam ayoli bilan kelishishmoq ekan. Ayoli aytar ekan, diniy ilm o'qitamiz derkan o'g'liga-da. U aytarkan, yo'q men o'g'lim keyin birinchi palon-palonda o'qiydi deb aytarkan, niyat qilarkan. Keyin kelib bu yerdan umra qilib, shayxlarni ko'rib, havas qilib, o'g'lim shayx bo'ladi deb ketdi dedi. Deb ular chaqirishib, mendan keyin farzand tarbiyasi haqida maslahat oldi, deb aytdi. Yo'q, bu siz shayxni ko'rib, u obro'sini ko'rib havas qilayotgan bo'lsangiz, u Alloh uchun emas u. Shunda mash qorni havas qildim, men ham o'g'lim qori bo'lsin dedi. Qarang-da, qalbidagi Qur'onni havas qilyaptimi? Yoki Qur'ondan topgan obro'sinimi? Aksar obro'sini bo'ladi. Chunki undan ko'ra puxta qori, undan ko'ra amallik qori bo'ladi, bu yerda bular tanimaydigan. Uni havas qilmaydi. Uni Qur'onni havas qilayotgan yo'q-da. U Sheral Jo'rayevni havas qilganda havas qilyapti. Meni ham o'g'lim mashhur xonanda bo'lsin deganda havas qilyapti. U Alloh uchun emas u. Xuddi shunaqa narsa insonni qarang, ichingizni qarang-da, turtayotgan narsa nima toping o'shun. Allohdan boshqa hammasiga istig'for aytib chiqish kerak. Istig'for aytib tavba qilish kerak, istig'for aytib tavba qilish kerak.
Keyin bismillah deb Allohning nomi bilan boshlash kerak. Buni ta'kidlash uchun tilimiz takrorlash kerak. Masalan, darsga o'tirganda ham bismillah bizda namozda o'rgatilgan niyat, to'g'rimi? Har safar 4 rakat, 5 rakat asr deb aytish bor. Oxirida nima deydi? Xolisalloh deb o'rgatishgan. Har namozga xolisalloh deb o'rgatishgan 5 vaqt. Har darsga o'tirganda xolisallohni ta'kidlash kerak odam qalbiga. Xolisalloh. Darsga muzokaraga o'tiryapsiz xolisalloh. Bu sozdoqdek kichik ketyapsiz xolisalloh. Masalan, turishi shunda ki qalbda o'sha niyat inshaalloh shakllanadi. Agar shunaqa bo'lmasa ta'sir boshqa tomonga yo'nalib ketasiz, u Alloh o'zini ilmini o'zidan boshqa turgan qalbga bermaydi. Biz ham aytamiz, dunyo bilan oxirat jamlanadi, ne'mat ma'nosida. Ammo muhabbatda emas. To'g'ri, masalan, deylik, dunyoni oxiratni yaxshi ko'rishingiz mumkin, lekin sizga asos bittasi bo'ladi baribir. Oxiratni yaxshi ko'rasiz, oxiratga vosita sifatida dunyoni yaxshi ko'rasizmi? U tushuningdek ilmda asos Alloh bo'lish kerak. Shunda birinchidan eng yaxshi oson yaxshi tomoni shuki, so'nmaysiz, chunki Alloh boqiy, zikr boqiy, Allohga qo'y, Alloh maqsad qilib qo'yilsa, o'zgarmaydi. İkinci cahiti, siz hemen arasada doğrusunu topu alasın, Allah ilham verin. Hatta onlar bunu seyretkenler ki, dörtte mezhepte okusun, doğru olsun, doğru olup yapıradı. Doğru olsun, yemin sünneti yemel kılıyor, yapman değildi. Eğer sen ihlasını tam kılarsın, Allah senin de fakat sünneti yaratırdı. O şu, yani amel de yaptı. Lekin ihlas mükemmel olsa, ustazam en zor doğru gelir. Kitabım asan yollanır. Asosiysi o'sha vaqtda o'rsangiz maqsadga oson to'g'ri erishasiz. Atan qilmaysiz. Talab ilm boshida qiyin. Imom Shofiy aytganlaridek, talab bilan ilm ani qoyilillah fa abal ilm illa an yakuna lillah. Yoshligimizda talab ilmda, u kishilar yoshligi sizlar yoshlar bo'lgan emas u. U 5 yosh, 7 yosh, 6 yosh bo'lgan. Allohdan boshqa uchun ilm olishni boshladik. Ilm oxiri faqat Alloh uchun bo'ladigan bo'ldi. Unamadi boshqasiga. Biz ham ixlosimiz oxirgi kun shu shakllandi shu bilan deganda. Endi yosh bolalik paytida bo'lgan u. Lekin sizlarning yoshingizlarda o'sha niyatni to'g'rilash kerak. Zikrni har kuni ertalab zikr qilib turish kerak. Har o'tirgan turganingizda o'sha xolisalloh deb qo'ying. Kimdir qarin boshqa narsa uchun harakatlanasiz, o'sha to'xting o'sha paytda. To'xta bir niyatni yangilab, yana harakatlan. Ozgina boshida qiyin bo'ladi. Keyin bor tabiatga aylanadi. Tabiatga aylansa inshaalloh o'sha niyat azm niyat inshaalloh Allohga bog'lansa oxirgacha chiroyli bo'ladi. Vaqtga baraka kiradi. Vaqtga baraka kiradi. Keyin Alloh taolosiga tavfiq beradi. Ustoz yaxshi ro'para keladi. Uni vaqti sizga oson to'g'ri keladi. Olgan ilmingiz oson yuqadi va hokazo. Alloh o'ziga bog'langanni o'zi tavfiq beradi. O'zini istaganni o'zi qo'llaydi. Boshqani istaganni boshqaga tashlaydi. Shuchun ko'pincha sabablarni o'ziga shakllanadi kishi. Tavfiqdan ayrilib qoladi. Sabablarni bor, masalan, kim zehni o'tkir odam 10 to'xtiy otiladi, masalan, 2 to'xtiy otiladi va hokazo. Sabablar bor. Lekin Allohning o'zidan bo'ladigan madad bor-ku, muayyad deydi-yu. Tobiylarda muayyad degan so'z bo'lgan. Allohdan to'g'ridan-to'g'ri qo'llanadigan odam, Alloh qo'llab turadigan odam tilimiz. U shunaqa bo'la olmaydi. Faqat ixlos bilan bo'ladi. Shu zikr ettamanda zikr qilish bor o'zi asli. La ilaha illallohni aytish, istig'forni aytish, salovat aytish 100-100 bo'lsa ham. Ki Qur'ondan o'qib turish kerak ozgina, yarim bor bo'lsa ham. Kunga ham baraka bo'ladi, ruhga ozuqa bo'ladi, Allohga yaqin qiladi. Imom Ja'far aytganlar, Alloh Qur'onda o'zini ko'rsatgan odamni ko'rmaydi degan. Qur'onda Alloh tajalli qilib o'zini namoyon qilgan odamni ko'rmaydi faqat. Qur'on yarim bor bo'lsa ham Qur'on o'qish kerak. Keyin albatta hofiz bo'lishni reja qilinglar. Shariat olim bo'ladigan odam albatta hofiz bo'lish kerak. Salaf solihlar, sahobalardan shu yoqqacha hamma ajdod ulamolar hammasi hofiz bo'lmagan, hofiz bo'lmasini topa olmaysiz. 0.00 dan 1% chiqib qolgan bo'lsa, boshqa tomondan bir fazilatni bosib ketgan bo'ladi-yu. Lekin hammasi hofiz bo'lgan. Shuning uchun hofiz bo'lishni niyat qilinglar. Qur'on shaxsiyat beradi ta'sirlar. Faqat uni siz lug'at deb o'ylamang yoki faqat ahkom yoki qissalar deb o'ylamang. U o'ta katta shaxsiyat beradi. O'shaning uchun har kuni yarim bor Qur'on namozi, masalan, yarim soat yo 15 minut zikr. Har kuni qalb bilan
yolg'iz holatda Allohni zikr qilish kerak. To'g'inki sizda o'sha yolg'iz Alloh bilan qolgan paytingizda qilgan zikringiz sizni kunduz bilan qalbingizda bo'lmasa sizga kelmaydi Alloh. Mavlo aytadi-da ko'pincha qaraki, men zikr qilib yurdim, yaxshi yurdim. Dars o'qisam qalbim qotib qolyapti deydi. Chunki dars Alloh uchun o'qigani yo'q. Darsni Alloh uchun o'qigan bo'lsa, zalaba-zalaba bo'yam zikrda uni tasbih to'ni ko'tasiz. Lekin uni o'sha vaqtda niyat hozir emas, qalb hozir emas. Siz o'sha ertalabda qanchadir zikr qilib o'zingizni har kuni chiniqib turib tursangiz, qalbingizni rostlab tursangiz, kunduzi amallarda Alloh esingizga ko'p keladi. Keyin Hazrat Imomdan so'rashgan. Qana qilib bu ilmga erishdingiz? Shukr bilan degan. Shukr bilan. Ya'ni bir narsani topsam albatta shukr qilaman degan. Alohida. Bugun dars yaxshi topshirdingizmi? Alhamdulillah deb qo'ying. Og'zal kallam zo'rda bugunchagina o'qiganim yo'q, demang. Tushundingizmi? Alhamdulillah Alloh tavfiq berdi deng. Mana shunda turing. Alloh shunaqa oson qilib beradi hamma narsa. Ikkinchisi kirmayotgan bo'lsa, sen yaramas ko'zing tegdi. Yo'inki palonchi domla yaxshi bermadi o'zi. Menda ayb bor deng. Bu ham Hazrat Imomni imom Hazrat Imomning namunasi bor. Bir masala chiqmay qolsa, bu mening gunohimdan derkanlar. Borib istig'for aytib, yig'lab namoz o'qib o'tirar ekan istig'for aytib. To'g'ri shu masala yechilganda kelarkanda arju annahu tiba alayya deb qo'yarkanlar. Umid qilamanki, tavbam qabul bo'ldi. Chunki masala yechildi derkan. Fuzayl ibn Iyozga bu gap yetganda, bu ham bo'lsa Abu Hanifaning gunohi kamligidan deb rosa yig'ilgan ekan. Hatto yodlamay qoldingizmi istig'for aytib? Ko'rasizmi, ilmni zikr bilan Allohga bog'lashni, Allohga ilmni bog'lashni yo'llaridan-da bu. Bir narsa yodladingiz, shukr ayting. Kirmay qoldi, istig'for ayting. Oson bo'ldi, shukr ayting. Qiyin bo'ldi, istig'for ayting. Shu bilan hamma amalingiz Allohga bog'lanib qoladi. Qarabsizki, u yog'i inshaalloh o'zini tavfiqiga ilinadi inshaalloh.